Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, sizlarga bir ajoyib yangilikni ko'rsatib o'taman. Do'stlarimiz, jo'ralarimiz 4 yilda ilon baliq urug'chiligini yo'lga qo'ydilar. 100 grammdan tutib ta 1 kilogacha bor. Xudo xohlasa, hozir videosini ham qo'yib o'taman. Shu ekranlarda telefon nomerlarini qoldiramiz. Kimga kerak bo'lsa, qiziqib biznes etaman deb yurganlar bo'lsa, bemalol telefon urib gaplashaverasizlar. Ellikqal'adan bo'ladimi, Beruniydan bo'ladimi, Xonqami, Urganchmi, Bog'otmi, hamma joydan uraverasizlar, xudo xohlasa. Yana bir qiziq yeri, uni suvni ham yonida toza suv, ko'na suv tanlamaydi. Uyingizdan bir kichkinagina hovuz etib boqaverasizlar uni. Bozordan ko'p yana tovuqni o'pkasi, bag'ri, yuragi arzongina o'zi boqaverasizlar. Dim zo'r bo'ladi, daromad ham yaxshi. Assalomu alaykum. Yine bugün 16 aprel. Ilonboshlarimiz bor. Geldi ilonboshlarimiz. 300 gramdan 700, 800, 1 kilo deyin bor. 100 gramliklar ham bor, ara chura azmaz. Yine bu yaxshi Murod akamiz. Bağlanaverasiz shu nomerlara. Raqamini aytib ber. 99 845 12 24. Yaxshi Murod. Hozir endi sal obed yemayman, sal ochroq bo'lib nomer ham yonda yo'q. 94 140 00 09. Telefon taverasizlar ilon bosh keraksa. Muxlislar bo'lsa, qiziquvchilar bo'lsa kelaverasiz. Hozir dorilash narsindamiz. Jarayonda.